NASAning tadqiqotchilari Yunona kosmos stansiyasining Yupiterga yaqinlashishi bilan kutilmagan ochilish paydo qildi. Kamera teleskop tasvirga tushirgan suratda yirik hajmdagi quyunni ko'rishgan. Suratlar avgust oyida tasvirga olinib, yaqinda Yerga jo'natilgan. Bo'ron diametri 7000 chaqirimni tashkil qiladi, ya'ni Yer sharidan 2 barobar kichik. Quyunning balandligi 85 chaqirim. Uning hajmini mutaxassislar tasvirga tushirilgan suratdan aniqlashdi. Tadqiqotchilar bu kabi dovul bu kungacha bo'lmaganligini ta'kidlashadi. And so you can imagine Elestetib ko'ringizlar, Yupiterda uçak menen je bolbosa jeldeme shar menen uçup жүрүp, Жер планетасын жарымы менен барабар коюнду байкадыңыздар. Бул өтө шумдук нерсе. Yunon stansiyasining missiyasi 2011-yil avgust oyida boshlandi. Ushbu ilmiy tadqiqot NASA doirasida amalga oshib, u Yupiterning magnit maydonida boshlangan. Joriy yilning iyul oyida kosmos zondi Yupiterning orbitasiga chiqdi. Barcha tadqiqot uskunalari o'chirildi, ammo Yer bilan aloqa uzilmadi. Agent bildirilishicha, uskunalar barchasi a'lo darajada ishlamoqda. O'chirilgan uskunalar sozlanib, mazkur yilning dekabr oyida ishini boshlaydi.